partalarız uzununu kırıyla. Hamalarız, ökügeleriz kabul versin. Kuda umur soğuluk versin. Kuda kuşkuvan versin. İlohim duyayım bu şimge soksanıma diyor. Yine kaçın. Tamamen sorup geyim de kazanan sotu olun sıradan. Hamalarız da mandan doğu kaçın. İlohim ana işi ukam. Ukamdan, otamdan mehir kurmagalarını sıradan kur. Oman katta rahmat. Ukamızga mana yığılgan şu dostun ukamızı plastik kartışkasına yığılgan puldan mana produkta qılıp geldik. Allah razı olsun hamalarımızdan. İloyim. Ana siz endi qazonlik bo'ldingiz. Rahmat. Yangi qazon. Rahmat ukajon. Rahmat vatandoshlarimizga, musofirda yurgan hamasiga katta rahmat. İloyim. Do'stlar, kuch bilasizlar, mana shu qo'l barmoqlar birlashgandagina udar bo'lib chiqadi. Like basamız, komentariye 3'te 4'te de yazıp taşıyımız, Telegram grupalarına tarqatamız. Kursan apa? Yabay. Öte yeray mı? Salam aleyküm. Anam buraya gidiyor. Ne götürdünüz? Assalamu aleyküm. Ne götürdün? Ne götürdün? Ne götürdün? Aka İskandar götürmeniz mi? Yok, makala bir şey ya. Yoldan beri aladadan bırakmıştık. Yoldan beri aladadan bırakmıştık. Kazanan sotu olun sıradan. Rahmat. Kudu umurlarınızı versin ukaçamın. Kudu kuşkular versin. İlo efardalarınızı boşlarga soktanımad bileyim. Ana şu yoldan beri kan apa sinlerimga, akalarımga sokuba. İlohim ana işi ukam, ukamdan, otamdan mehir kurmagalarını sizlerden kur. Oman katta rahmat, prezidge yam, mahlage yam, hukum apage yam, işkilep hamalarızda kudu umur budun düğünü geyam. İlohim kudu panuhi gasrati, katta rahmat. Güş, kartoshka, makaron, mosh, garoh, kartoshka, qazon, hamma narsa olib keldik sizga. Rahmat ukajon. Duo qilib qo'ying vatandoshlarimiz. Nima tabaq yuvat ko'rdi. Ana siz endi qazonlik bo'ldingiz. Rahmat. Yangi qazon. Rahmat ukajon. Katta rahmat. O'tiringlar. Xo'sh. O'tiringlar. Biz qaytamiz. Katta rahmat. Rahmat ukajon, dajonam ukajon. Siz xursand bo'lsangiz bo'ldi biz ham. Mayli, rahmat. Mandan qaytmasin, sizlarga xududan qaytsin. Aziz vatandoshlar, sizlar ko'rishda davom etinglar, qo'llab-quvvatlanglar. Shu opamizga mana yig'ilgan shu Doston ukamizni plastik kartishkasiga yig'ilgan puldan mana produktga qilib keldik. Alloh rozi bo'lsin hamalarimizdan. İloyim. Rahmat vatandoshlarimizga. Musofirda yurgan hamasiga katta-katta rahmat. İloyim. Uka man turisida aytaman. Shu qalay desam, shuna yuzim, shuna kulib turadi ichim to'la uka. Shuncha xizmat qildingizlar, man uchun yugurdingizlar. Kiçe kunduz, uxlamazdan, İlohim bana şu klaska olup verdinizler. Apam ki, apamam olup verip pulu vurdular, dostun ukama pulu vurdular. Sileyen mani, kısmatımla kılımsızlar. İlohim bu fardalarınızın huzurunu kuruyorlar. Hamalarız, ökügeleriz kabul versin, kudu umur soğuluk versin, kudu kuşkuvan versin. İlohim duyayım bu şimge soğuk. Sizin duayız. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan yana men Doston Shuhratovich. Do'stlar, hurmatli vatandoshlar, hurmatli dindoshlar, hurmatli O'zbekiston xalqi.
Hurmatli O'zbekistonning 12 viloyatidan ko'rayotgan mana shu videoni nomi obloshkasini ko'rib videoga bosgan ochiq qalbli mu'min musulmon insonlar. Mana mashhur buxorolik ayolni videosini nogironligi bor ayol uylarining ahvolini oldin chiqargan ikkita videomni ko'rgan odam juda ham yaxshi bilishadi. Birinchi videomni chiqargandan keyin ko'pchilik menga yozdi. Oxirigacha oborish kerak, mana shu oilaga hech bo'lmasa yashash uchun ikkita xona ko'tarib berish kerak deyshti. Video tarqaldi, qariyb 400 ming marta ko'rildi birinchi video. Salkam 400 ming marta. İkinci videonu kecha qo'ydim, sal prosmotri kamroq bo'ldi. No, yetarli keraklicha joyga yetib boribdi do'stlar. Xush xabarim borki, mana shundan iborat xush xabarim. Hokimiyat borganligini kecha aytdim. Hokimiyat yarim xarajatini sizlar qilsanglar, yarim xarajatini biz qilamiz deb aytdi. Bugun xudoga shukr 10 ming ta g'isht beraman deb bitta odam boribdi. Undan tashqari sovg'a salomlar olib borishgan. Endi sovg'a salom deganda produktga qilib borishgan, ularni ko'rsatmanglar, biz YouTube'ga chiqmaymiz deyishibdi. Sir bo'lib qolsin deyishibdi. Mayli, ularni ko'rsatmadik, lekin kommentariyada ikkita karta qo'yganman. O'zingizlar ko'rishingiz mumkin, bittasi Sberbank, bittasi Uzcard. Uzcardga 200 qancha ming so'm pul tushgan. Endi O'zbekistondan bilasizlar, kamroq bo'ladi. Shuncha pul tushgan, men 40 mingini menga Buxorodan turib ularning videosini tashab berayotgan odamni telefoniga paynit qilib berdim. Nimagaki menga videolarni jo'natib turibdilar. Megabaytlarni yo'qotib. U odam ularga hech kim, prosta yordam berish maqsadida menga prosta men uzoq bo'lganligim uchun video qilib uzatib turibdilar. Ularga mingdan ming rahmat. Undan tashqari bugun o'sha 200 mingdan sal oshiqroq pulni 40 mingni paynit qilib berdim, qolganini kartalarga tashab berdim. Xarajat qilib oborib beribdilar, produktga qilib. Qozonlari yo'q ekan opani, o'sha nogropani qozonlari yo'q ekan. Qozon olibdilar, produktga qilganlar. Xullas do'stlar, mana videoni hozir o'zim qo'yib ko'rsataman sizlarga, o'zingizlar ko'rib baho berishingiz ham mumkin. Nasib bo'lsa 10 ming ta g'isht ertaga yo'lga chiqadigan bo'lsa, Qiziltepadan kelar ekan 10 ming ta g'isht, kimligi sir bo'lib qoladi. O'zlari shuni xoladilar. Do'stlar, aytmoqchiman, 2 xonali uy o'zingizlar so'radinglar bu narsani, hech bo'lmaganda 2 xonali uy ko'tarib berish kerak deb. Xudo xolasa jihozlari bilan nasib bo'lsa ko'tarib, taxlab hamma narsalarini odam yashaydigan qilib uylarni taxlab beramiz, xudo xolasa nasib bo'lsa. Akalariga ham bu ish toparmiz. Mana o'zim ham agarda g'ishlar keldi degan zahotlari, men ham yo'lga chiqaman. Ularning dokumentlari bor ekan, ikkinchi guruh nogiron ekanlar. Ikkinchi guruh nogironlikka to'g'ri kelmaydi bu ayol. Ishlashgan layoqatsiz, o'zlari turib yura olmaydilar. Ularni xudo xolasa birinchi guruhga nogironlikka o'tkazamiz. Undan tashqari ularda yana qanaqa kamchilik bo'ladigan bo'lsa, o'zim borib syomka qilib, nasib bo'lsa agar shukrlarga yetkizsa, sizlarni poddershkalaringiz bilan albatta do'stlar. Agar moddiy tarafdan yordam bera olmasanglar, kommentariyaga yozib tashlanglar, nechinchi prosmotr, nechinchi layk, hech bo'lmasa duo qilib yozib qo'ying kommentariyaga. Bu videoni ko'tarilishiga, moddiy tarafdan yordam beradigan, undan tashqari duo qiladigan odamlarga yetib borishiga siz sababchi bo'lasiz. Agar birovga moddiy taraflama yordam bera olmasang, yoki yomonliging tegmasa, yomonlik yaxshiliging tegmasa, yomonliging ham tegmasin degan gap bor. Sizlar duo qilsangiz ham do'stlar savob bo'ladi. Videoni tarqatsangizlar ham, Telegram, WhatsApp, Imolaga tarqatsanglar video kengroq ko'riladi. Yordam beradigan mana shunaqa yana sponsorlar chiqadigan bo'lsa, xudo xolasa ishimiz tezroq, yengilroq ko'chadi deb o'ylayman. Do'stlar, davay bo'lmasa sizlar videoni ko'rishda davom etinglar. Ertaga yana video chiqaraman. Nasib bo'lsa video qilib jo'natsalar, qanaqadir holat bo'lsa, agar o'zgarish bo'lsa, o'zingizlar ko'rdinglar, kechagi videoni ko'rmaganlar diqqatiga, ularga nogironlik aravachasi olindi. Uylariga mana produktlar qilindi. Bitta ikkita kommentariyaga yozgan odam bo'libdi, ularga ham aytib o'tib ketay, ularga pul borib turibdimi, yo'qmi o'zi deyishibdi. Shu odamlarga aytay. O'shanaqa kommentariy yozadigan haterlarga diqqat qilinglar, videolarni oxirigacha ko'rib boringlar. Bilib borasizlar nimalar bo'layotganini, nimalar o'zgarayotganligini. Xullas, sog' bo'linglar do'stlar, hammangiz salomat bo'linglar. Hech kimni boshiga bunaqa kunlar tushmasin, hech kim bu ayolning holatiga tushib qolmasin. Hammaning to'rt munchasi sog' bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar do'stlar. Kuch, bilasizlar, mana shu qo'l barmoqlar birlashgandagina udar bo'lib chiqadi. Layk bosamiz, kommentariya 3 ta 4 tadan yozib tashlaymiz, Telegram gruppalarga tarqatamiz. Omon bo'linglar do'stlar.